بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حرمات لي قرآن مخلص لارا قرآن اقشنا ورغان عمز ديب نوم لنگان اونلاين تجويت مزة نوبة تجة درس مزة دوام الترامز بغنگ درس مز مسد سورة سنة اقلش قائد لاردن عبارت در حسن بصري رحمة الله عليه مرحمة خيانك اللار halovatni uchta narsada qidiringlar. Namozda, Qur'onda va zikrda. Agar topolsanglar uni halovatni agar topolsanglar, bardavom bo'linglar va xursand bo'linglar. Agar u halovatni topolmasanglar, bilingki sizning eshigingiz yopiqdir degan ekanlar. Ya'ni kim mana shu uchta narsada halovat topa olmasa, namozda, Qur'onda va zikrda unga halovat eshigi yopiqdir deb marhamat qildilar. Alloh taolo hammalarimizni bu uchta narsadan rohat va halovat topadigan insonlardan bo'lishligimizni nasib aylasin. O'tgan darslarimizda Ixlos surasini o'qigan edik. Bugungi darsimiz Masad surasidan iborat. Darsimizni boshlashdan oldin tilovat qilib berishga harakat qilamiz. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد صدق الله العظيم ushbu suradagi qoidalar shundan iboratki istioza va basmalani oldingi darslarimizda tushuntirib o'tganmiz bevosita surani o'ziga keladigan bo'lsak tabbat juda ham e'tiborliroq bo'lamiz. Bu yerda oldingi darslarimizda o'tmagan kamchiliklar kuzatilishi mumkin. Mana shu tabbatning o'zida oldingi tajvid darslarimizda aytib o'tganmiz, t ni sifatlarida tada shadda sifati bor. Va sukunli bo'lganda o'sha shaddadan kelib chiqadigan shaddaning natijasi bo'lgan shamol chiqish sifati bor. Masalan, at at qattiq urilish kerak, ketidan shamol chiqish kerak. At lekin bu shamol chiqishlik ta harakatli bo'lganda yo'qoladi, unga ehtiyoj sezilmaydi. Sukunli bo'lgandagina shamol chiqadi. Masalan, ta, ti, tu, mana. Ta, ti, tu deyilmaydi. Bunga batafsil to'xtalayotganimiz uchrab turadi. Ta, ta, vaffa yoki tabbat deb o'qish holatlari uchrab turadi. Shuning uchun bu yerda birinchi ta'da shamol chiqmaydi, ikkinchi ta'da shamol bilan chiqadi. Tabbat mana shunday. Tabbat tabbat bo'lmaydi. Va t dagi yana bir kuzatilishi mumkin bo'lgan xato, mana shu chiqayotgan shamol tabiiy shamol bo'lishi kerak. Ya'ni tilimizni uchi tishga borib, tishimizni o'sha yuqori qismiga, orqasiga borib urilgandagi ushlab tura olmasdan bu yoqqa chiqib ketadigan tabiiy shamol bo'lishi kerak. Uni sun'iy ya'ni rus tilidagi ts qilish holatlari uchrab turadi, o'shanday bo'lib qolmasligi kerak. Masalan, tabbat yada deb uchrab turadi. Tabbat yada at at emas, balki at at tni tligi bilinish kerak. Agar ts desak, t yo'q bo'lib ketib qoladi. O'z-o'zidan at deb ts tovush kelayotgan bo'lib qoladi. Arab tilida u harf yo'q. At mana at
tani aytib olib shamolni o'sha ketma ket chiqish kerak at at tabbat mana shunday talaffuz qilinadi tani tushunib oldik endi o'rtadagi ba'da ham demak jarang yo'qolib qolmasligi kerak uchrab turadi bu ham tabbat bo'lib qolishi mumkin tabbat tabba b jarangli chiqish kerak tabbat yada tabbat mana shunday yadada ya bilan da oson buni chiqarishlik endi bu yerda mad munfasil bor mad munfasil to'rt harakat ham cho'zish mumkin ikki harakat ham cho'zish mumkin o'sha tajvid darslarimizda aytib o'tganimizdek lekin ikkalovidan bittasini tanlash kerak aralash ketsa bo'lmaydi biz o'sha mad orizni ham to'rt harakatini tanlab turdik mad munfasilni ham to'rt harakatini tanlab o'sha yo'nalishda o'qiymiz albatta ikki harakatini ham tushuntirib o'tib ketaveramiz demak bu yerda to'rt harakat cho'zamiz to'rt harakat cho'zadiganlar tabbat yada abi lahabi yada abi lahabi mana shuncha cho'ziladi agar ikki harakati tanlansa unda yada abi bo'ladi yada abi lahabi biz bu yerda to'rni tanladik demak bu yog'iga ham doimo to'rda ketamiz ikkini ham tushuntirib o'tgan holatda abida hamzaga e'tibor beramiz chunki mana bu yerda mad bor o'z o'zidan hamzani yo'qotib yuborish holati uchrab turadi tabbat yada bilahab bo'lib ketadi ko'pchilikda yada bilahab yada abi a alohida qattiq chiqib olish kerak abi lahabi mana shunday chiqadi endi lahabdagi haga e'tibor beramiz lahab bo'lib qoladi ko'pchilikda ha hani mahrajini topib olib o'sha yerdan laha laha yumsho ha lekin halqumni quyuq qismidan chiqadigan ha abi lahabin va tab endi lahabinga o'tamiz bu yerda tanvin ya'ni sukunli nun yoki tanvin vov harfiga yo'liqqanda g'unnali idg'om bo'ladi buni g'unnali deyapmiz g'unnasi ham bilinishi kerak hamda vovni mahraji ham bilinishi kerak lahabiyun mana lahabiyun g'unnada ushlab turganimizda dimoqda ushlab turganimizda labimiz vovda turishi kerak lahabiyun va tab lahabiyun va tab kuzatilishi mumkin bo'lgan xato lahabin va tab o'zbekcha bo'lib qoladi lahabin va tab unday emas lahabin yana bir kuzatilishi mumkin bo'lgan xato g'unnasiz bo'lib qolishligi lahabiu va tab bo'lib qoladi lahabiu va tab albatta b ham va tab bo'lib bitta bo'lib qolish ehtimoli bor unga hozir kelamiz lahabiu bo'lib qolmasligi kerak lahabin buni burunni o'sha o'tgan darsimizda ham tushuntirgandik burunni yopib ochsak lahabiyun bo'lsa o'zi g'ong'illaydi agar og'izdan chiqayotgan bo'lsa hech narsa bilinmay qoladi lahabiyu va tab endi vadagi v o'zbekcha v bo'lib qolmasligi kerak va tab deyish holati ko'p uchraydi va ko'p aytyapmiz buni ko'p uchraganligi uchun va tab ana endi bu yerda tani aytib o'tdik shamolli chiqmasin oddiy vata bo'ladi vatsab bo'lmaydi vatab bu yerda ba tashdid bo'lganligi uchun bani ustida tashdid bor tashdidini bildirib ikkita qilib keyin to'xtaymiz va qalqala qilamiz vatab ushlab turamiz bir pas vatab mana shunday talaffuz qilinadi kuzatilishi mumkin bo'lgan xato demak vatab deb bitta qilib qo'yishlik yoki umuman qalqala qilmasdan vatab deb qo'yishlik وتب وتب mana shunday talaffuz qilamiz ma aghna anhu maluhu wa ma kasab ma bu yerda ham mad munfasil bor chunki mana mad harfidan kelgan hamza alohida kalimada kelyapti mad munfasil to'r yoki ikki harakat biz yadani to'r cho'zganimiz uchun buni ham to'r harakat cho'zamiz ma aghna mana shunda aytamiz ma aghna endi agar yadani ikki harakat cho'zganlar ma aghna deb o'qisa ham bo'ladi
Buni asosan o'sha shoshganda yoki taroveh namozlarida ikki harakat cho'zilib o'qiladi. Xotirjam o'qiyotganda bizniki ta'lim xotirjamlik, shuning uchun to'rt harakat cho'zamiz. Bu yerda ham hamzaga e'tibor beramiz. Ma'g'na bo'lib ketadi ko'pchilikda. Ma'g'na, ma'g'na, a alohida chiqsin. G'oyin, yo'g'on, hamza ingichka, na ingichka bo'lganligi uchun g' ham ingichka bo'lib qolish holati uchrab turadi. Ag'na bo'lib, ma'g'na bo'lib qolishi mumkin. A'dan keyin og'izni to'ldirishga harakat qilamiz. Ag', ag', mana shunday. Ag'. Ayni paytda bunda rohova sifati bor, sirg'alishlik. O'shaning uchun bir muddat sirg'altirib o'tyapmiz. Ag'na deb. Ag'na bo'lsa bo'lmaydi. Ma ag'na anhumas. Ag'na g'ni bir muddat bildirib o'tamiz. Ayni paytda qalqala ham bo'lmasligi kerak. Ma ag'na bo'lib qoladi. Ag'na unda emas. Ag'na anhu de ayni demak bildirishimiz kerak. Nunni qalqala qilmasligimiz kerak. Anahu bo'lib qoladi. Anahu va bayniyasini bildirib o'tish kerak. Anhu, anhu. Hani zammasi o'zi yaxshilab bilinish kerak. Anhu juda ham ko'p keladi va xato qilish ehtimollari ko'p. Masalan, yana bitta anhu bo'lib qolishi ham mumkin. Nun umuman g'unnasi ketib qolib, shuning uchun anhu maluhu. Bu yerda lani zammasiga ko'proq e'tibor beramiz. Maluhu yaxshi chiqishi mumkin-ku, maluhu bo'lib qoladi. Maluhu, maluhu. Hani cho'zib qo'yamiz. Mattabi turkumiga kiradi. Endi mattabi deb ishlatib turamiz hozir. Matsilatu sug'ro bor. Maluhu ikki harakat cho'zib qo'yamiz mattabi miqdorida. Va ma kasabi, va ma kasab bo'lmasin, va ma kasabi bu onson endi faqat b bu yerda bitta bo'lganligi uchun kasabi bo'ladi. Ya'ni watab deb mashq qilib o'rganib qolgan bo'lsak, va ma kasab deb buni ham ikkita qilib o'rnatishimiz kerak. Bu yerda tashdid yo'q, bitta bo'ladi. Kasabi. Sayasla naron zata lahab. Xo'p. Bu kalimada ham asosiy nimani xizmatni sot o'tiydi bu yerda. Sot yaxshi chiqsa, kalima to'la hammasi yaxshi chiqadi. Sotni rohova sifati bor va isti'lo, itboq degan yo'g'onlik sifatlari bor. Birinchi rohovasini bildirib olishingiz kerak. Qalqala bo'lib qolmasligi kerak. Isti'lo bilan itboq, ya'ni yo'g'onlik sifatini sindan boshlamasligi kerak. Masalan, sotni yo'g'on qilaman deb soyosla deydigan deyish holatlar uchraydi. Soyosla unday emas. Saya ingichka sayas. Sotni keyin yo'g'on qilamiz og'izda u ham. Labimiz bilan emas. Yana bir kamchilik. Sayasla deyishlik sayas unday emas. Sayas lab qimirlamaydi. Els ichkarini o'zidan sayasla. Va o'sha rohovasini bildiramiz, qalqala bo'lib qolmasin. Sayasola bo'lish holati uchraydi. Sayasola emas, sayasla. Sayasla. Ayrimlarda ya ham yo'g'on bo'lib qolishi mumkin, sani ingichka qilishi mumkin, lekin ya yo'g'on bo'lib qolishi mumkin. Masalan, sayasla bo'lib qoladi. Sayasla, sayas. Shunga e'tibor beraylik, ko'pchilik sezmay qoladi. Sayasla. Lekin ingichka qilaman deb sotam sayasla bo'lib qolmasligi kerak. Naron. Xo'p, bu yerda ro yaxshi chiqishi mumkin hammada, lekin ixfo ko'pchilikda xato bo'lib qoladi. Shunga e'tibor qaratamiz. Tanvin za harfi, ya'ni ixfo harfi bo'lgan za ga yo'l qo'yaptimi? Ixfo deganda ikkita nimasi bor? Amali. Birinchisi demak dimog'ga jo'natish, ikkinchisi o'sha ixfo harfini chiqadigan joyiga yashirishlik. Mana shu ikkita yo'ldan, amaldan bittasini qilishga o'rganib qolganmiz, ikkinchisi doim esdan chiqib qoladi. Naron zata deyish holati uchraydi. Dimog'ga jo'natyapmiz, lekin z ni hidi yo'q.
Naron emas. The tilimiz the-da tayyor turish kerak. Naron, naron. Burun yopsak o'zi the keladi. Naron. Mana shunday bo'lib turadi o'zi. O'shanga tayyor turish kerak. Dimog'i ochib yuborganimizda o'z-o'zidan the chiqib ketaverish kerak. Boshqatdan tilla the-ga olib kelinish kerak emas. Naron, naron, zata. Mana shunday. Ixfodagi asosiy kamchiliklarimiz shu. Chiqadigan harfi chiqadigan joyi. Keyingi harf eshitgan odam, ha, mana hozir zana aytadi. Yoki eshitgan odam, mana hozir qof aytadi. Yoki tana aytadi, deb bilib turish kerak. Zata. Ha, zaga e'tibor beramiz. Data bo'lib qolmasligi kerak. Zillab chiqish kerak. Va o'zbekcha zata bo'lib qolmasin oddiysi. Lahab. Da yana o'sha yuqorida aytganimizdek haga e'tibor beramiz. Lahab bo'lib qolmasin. Bu yerda ham ba qalqala, bitta qalqala, tashdidi yo'q. Lahab. Endi bu yerda ikkita kalimani qo'shma holatda aytish holatini ham tushuntirib aytib o'tishimiz lozim. Zata lahab. Mana shunday aytish kerak. Zata alohida so'z, lahab alohida so'z. Ayrimlarda zata lahab tez ulab ketadi tnlga. Talahabga o'xshab qoladi. O'shani ajratish kerak. Zata lahab. Zata lahab. Zata alohida lahab. Uning uchun urg'uni laga berishimiz kerak. Lahabidagi lamga. Zata lahab. Mana lahab laga urg'u berilyapti. Agar shuni taga berib qo'ysak, zata lahab. Talahab. Shuning uchun urg'u berish ham Qur'onda muhim ma'nosini tushuntirishda, o'zi tushunishida. Zata lahab. Va imro'atuhu hammalatal hatob. Va imro. Zamro bo'lmasligi kerak. Mimda qalqala bo'lib qolmasligi kerak va bayniyasi bilinib o'tishi kerak. Va imro'atuhu emas, va imro'a yo'q. Vamro, vamro, bayniya ham g'unna. Vamro'atuhu, ro yo'g'on, a ingichka. Vamro'atuhu, vamro'atuhu, uchrab turadi. Vamro'atuhu, vo ham yo'g'on, otuhu degan hamza ham yo'g'on, bo'lib qolish ehtimoli uchrab turadi. Shuning uchun va ham ingichka, a ham ingichka. Vamro'atuhu. Hammalatalda mimni ushlab turish kerak tashdidli bo'lganligi uchun kam ushaladigan holatlar uchrab turadi bu yerda. Al hatob degan al lom qalqala bo'lib qoladi ko'pchilikda. Hammalatal hatob mana shunday bo'lib qolish mumkin. Hammalatal emas, hammalatal hatob. Al hatob lamga demak e'tibor beramiz. Bayniya va qalqala emas. To'ni yo'g'on qilamiz, bani qalqala qilamiz. Al hatob fi jidha. Bu yerda hammasi deyarli oson. Fi f yaxshi firillab chiqish kerak sifati bilan mattabi cho'zib qo'yamiz. Fi jidha bo'lsa bo'lmaydi. Fi jidha. Uchchalovi ham bir xil chiqish kerak. Fi nimada ham, G nimada ham, H nimada ham. Fi jidha. Hab da haga e'tibor beramiz, joyidan chiqish kerak. Ba ni qalqalasi yo'q bo'lib qolish holati uchraydi. Hablum bo'lib qoladi, hablum yoki habulum zammaga moyil bo'lib qolishi mumkin. Unday emas. Hab. Hab mana shunday talaffuz qiladi. Lundagi tanmin ya'ni zammaga e'tibor beramiz. Hablim mim masad bo'lib qoladi. Tajribamizda uchrab turadi bunday. Hablim lim emas, hablum lu. Zamma to'liq chiqib qolgandan keyin mimga qaytishimiz kerak. Hablum deb tursak ham bo'lmaydi. Hablum, hablum, lum zammani aytib, mini joyiga qaytaramiz. Hablum mim masad va mim
tashdidli bo'lganligi uchun ushlab turamiz. Mim masadagi ikkinchi mim ham ikkala g'unning muddati ham bir xil bo'lishi kerak. Masadi. Bu yerda hammasi oson, dadagi qalqaliga e'tibor bersak bo'lgani, aytganimizdek, masadi bo'lib ko'payib ham ketish kerak emas, yoki masaddi tashdiddan bo'lib qolishi kerak emas, yoki masadu bo'lib zammaga ham moyil bo'lish kerak emas. Tabiiy. Mim masadi. Mana shunday kamchiliklar uchrab turadi. Endi navbatni tinglovchilarimizga bersak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Buxorodan Ahmad. Boshlavering. Yaxshi. Xo'p, sizdagi asosiy kamchiliklar lahabiuda g'unnasiz bo'lib qoldi. Lahabiu g'unnali qiling. Burundan chiqsin, xo'p. Xo'p. Xo'p, keyin ma ag'una bo'lib labiz ag'una zamma bo'lyapti. Ag' oddiy g' lab joyida qolsin. Ag' mana. Ag' ag'na sizlarniki ag'una bo'lib qoldi. Ag'u yo'g'on qilaman deb labni ishtirok ettirmaymiz. Ag'na. Hozir, hozir xatolaringizni aytib oling. Maluhun deb dimog'i ketib qoldi. Maluhun, maluhu og'zdan chiqsin. Xo'p. Naron zatada naron g'adga ixfo bo'lib qoldi, z'ga emas. Bu aytganimizdek, z'ni mashq qilasiz. Tilingiz z'da tursin. Naron zata 50% havo burundan 50% havo foizi z'ni bildirib tursin. Naron zata. Va mro'atuhu, siz ham t'ni cho'zib qo'ydingiz. T emas, undan keyingi h cho'ziladi. Va mro'atuhu. Xo'p, habulumda b'ni zammaga moyil qilib qo'ydingiz qalqalasini. Habi, oddiy habi. Habalum mim masadi bo'ladi. Qolgani yaxshi. Va alaykum assalom. Qo'qoring. Yaxshi. Xo'p, birinchi kamchilik. Bismillahir Rohmanir Rohimda vav ishtirok etmasin. Bismillahir Rohmanir Rohim. Lab ishtirok etsa vavga o'xshab qoladi. Xo'p, ma ag'na anhuda ag'nani sal cho'zib qo'ying, kam bo'lib qoldi. Birdan ayinga o'tib ketib qoldingiz. Xo'p, maluhu bo'lmasin, maluhu luni zammasi to'la chiqsin va h g'unnasiz chiqsin. Maluhun bo'lsa dimoq bo'lib qoladi. Maluhun. Maluhu. Ha, cho'ziladi, faqat og'izdan burunga ketib qolish ehtimoli ko'p shotda. O'shanaqa bo'lib qolmasin. Keyin sayosla yey sal yo'g'on bo'lib qoldi. Sot yo'g'on qilaman deb sal ertaroq boshlavordingiz yo'g'onlashtirishni. Va mro'atuhu hammada ha yaxshi chiqsin. Keyin hammalatal degi al hatob degi qalqala bo'lib qoldi. O'shani sukun qilib o'ting birpas, bayniyasini bildirib hammalatal hatobi. Qolgani yaxshi ko'z tegmasin. Rahmat, salomat bo'ling. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qashqadaryo viloyati, Shahram, Abdullayev
Boshlavering. Yaxshi. Qoraka, harakatlaringiz yaxshi ko'rsatyapsan. Iloji boricha bu darslarimizdan tashqari o'sha muallim sonini diskligi bor. O'sha yerda bu suralar alohida berilgan. Eshitib, ketidan qaytarib, ozgina tuzatib olsangiz, tezroq tuzalishga nima bo'lasiz, muvaffaq bo'lasiz. Hozir asosan mana cho'zishlaringiz, harflaringizga e'tibor berasiz. Tabbat yada abilahabin bo'lib qoldi. Abilahabin. Hop, abi degan b cho'ziladi. Lahabin degan h ha bo'lib qoldi. Lahabin emas, yumshoq h. Lahabin. Watab bo'lib qoldi. Watab b. B ni ushlab turib ham qalqala qilamiz. Watab b. Eshityaptimi? Ma ag'na anhu bo'lib qoldi. Ma ag'na cho'zib qo'yamiz ikkala uni ham. Va ma kasaba da qalqala bo'lmay qoldi. Uni qalqala qilib qo'yamiz. Va mro'atuhu da va labdan chiqmaydi, ya'ni tishimiz bilan labdan f ni joydan chiqmaydi. Ikkita labdan va chiqadi. Va mro'atuhu tani o'zi chiqmadi. Va mro'atuhu hammalatal hatob haliga e'tibor beramiz. Fi jidiha degan haga ham e'tibor beramiz. Umuman o'sha harflarni bir o'sha muallim sonidagi harflardan mashq qilib olsangiz, tuzalib olsa, Qur'onga tushganingizda o'z-o'zidan tuzalib ketgan bo'ladi. Yaxshi, g'ayratingiz yaxshi, kuzatishda davom etaverasiz. Ha, shunaqa endi, sekin-sekin yo'qolib ketadi. Salomat bo'ling. Boshlavering, qayerdansiz? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيبها حبل من مسد. Baraka toping, yaxshi. Harakatlaringiz yaxshi, faqat o'sha cho'zishlariga ham e'tibor berib qo'yasiz. Mahrajlardan tashqari cho'zishlariga ham e'tibor berib qo'yasiz. Birinchi kamchiligingiz menga sal pastroq eshitildimi? B da uncha jarang eshitilmay qoldi. Tabbat bo'lib qoldi. Tabbat. Mana bu watab zo'r chiqdi. Watab. Xuddi o'shanaqa chiqsin. Tabbat degan b ham. Keyin sayasla cho'zilmay qoldi. Sayasla naron bo'lib qoldi. Sayasla da lani cho'zib qo'ying. Keyin zata lahab bo'lib lahab degan h h bo'lib qoldi. Lahab yumshoq h bu. Qolgani yaxshi. Salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Boshlavering. وامرأة
Yaxshi. Hammasi yaxshi. Oxirida faqat dimoqni tuzatsangiz qolgan harflaringiz bundan ham go'zal chiqadi. Va muroatuhu bo'lib qoldi. Tuhu og'izdan chiqish kerak. Hu bo'lib. Hu bo'lmasin. Xatoba degan toni yuqoriroq qilasiz. Sal itboqi bilinmadi. Itboq degan sifati bor. Isti'losi bilinsa-da itboqi bilinmay qoladi. Ayrimlarda shu shansini masalan xatoba desak xato. Xatoba desak isti'losi bor, yo'g'onligi bor, lekin itboqi yo'q. Endi xato, to desak xatoba yo'g'onligi, itboqi ham bo'ladi. Habalum masada bo'lib qoldi. Mini kasrasini bildiring. Bu ayrimlarda uchrab turadi. Yaxshi bo'ldi. Bu xatoni eslatma bo'ldi boshqalarga ham. Habalum mim mana mi degandek i bilinib keyin u yoqqa o'tish kerak. Habalum mim masada. Ko'pchilikda mana bunday habalum masada i bilinmay qoladi. Bo'lib o'tib ketib qolaveradi. Sizda sal shunaqa bo'ldi. O'shanga e'tibor berib qo'yasiz. Salomat bo'ling. Yaxshi o'zi qiroatingiz yaxshi. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Andijondan bo'lmoqdan. Boshlavering. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Tabbat yada abi lahab wa tab. Ma a'ma al-khumalu wa ma kasab. سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. صدق الله العظيم. Xo'p, yaxshi. Siz ham o'sha muallim sonidagi bir o'sha suralarni bitta eshitib olasiz, xo'p? Xo'p, bu yerdagi hozir e'tibor beradigan jihatimiz hamzalar ayn bo'lib qolmasin. Tabbat yada abi bo'lib qoldi, abi. Oddiy a chiqsin, a. Nariyodan ajralsa bo'ldi, o'zimizni o'zbekcha a. Boshqacha qattiq qilishim kerak ekan deyish kerak emas. Yada bi bo'lib qolmasa bo'ldi. Tabbat yada abi lahab. O'sha halqum harflaringizda sizda ozgina muammo bor ekan-da. Lahabda ham soch uchun lahabin bo'lib ketyapti. Lahabin. Aralashmasin. H alohida, h alohida. Hamza boshqa, ayn boshqa. Lahabin deyin. Ikkinchisida ham masalan ma a'na bo'lib ketdi. A'na. G'oyin g chiqish kerak, hamza ham a chiqish kerak. Ayn emas. Ma a'na a alohida g alohida a'na. Xo'p, mana o'sha ayndan xalos qilasiz. Sayasla bo'lib qoldi. Sayasla birpas sirg'altirib o'tsangiz o'zi sukuni o'shanda bilinadi. Tez o'tsangiz sayasla bo'lib o'tib ketib qoladi. Sayasla xotirjam. Va muroatuhu dam hamza va muroatuhu bo'lib qoldi. Va muroatuhu a alohida hamza bo'lib chiqish kerak. Keyin madlab bir xil chiqsin. Fi ji ni yaxshi cho'zdingiz, lekin diha ni ko'proq cho'zib yubordingiz. Masalan, sizniki fi ji diha hablun bo'lib qoldi. Ya'ni hablunga tayyorlanib olish uchun buni cho'zib turdingiz. Unda emas. Fi ji diha hablun bir xil chiqsin nimasi? Miqdori. Yaxshi, harakat qilaverasiz. Keyingi suralarda bundan ham go'zallashadi, Alloh xolisa. Salomat bo'ling. Shu bilan vaqtimiz bo'lib qopti. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.